Ala adullukum ila şeyin iza faaltumuhu tahabbtum. O'zaro muhabbatlashishingizga sabab bo'ladigan narsani o'rgatib qo'yaymi dedilar. Payg'ambar alayhissalom mu'minlar muhabbatlashishi uchun nima ishni qilishlari kerak desa, Payg'ambar alayhissalom afshus salam baynakum dedilar. Oranglarda salomni oshkor qilinglar. Salomlashishlikni. Bizda salom odatga aylanib qolgan. O'zi salom odat emas, birodarlar. Salom ibodat. Odat bilan ibodatni farqi bor. Odatiy masalalarda dini fon bo'lmaydi. Unga amal qilgan odam savob olmasa ham gunohkor ham bo'lmaydi. Odatda u. Agar biz shu odatni ibodatga aylantirib olsak, qilsak savob bo'ladi. Savob. Masalan, uylanishlik odat o'zi, inson odati. Lekin Rasulullohning sunnati deb uylansa savob bo'ladi. Ayoliga chiroyli gapirsa ajr oladi. Ayoli bilan er-xotin munosabatini qilsa, o'ynashsa, gaplashsa, chiroyli gapirsa, hattoki ayolini o'psa ajr bo'ladi. Sunnat deydi ba'zi ulamolar. Bomdodga namoziga chiqib ketayotganda ayolini o'pib chiqib ketsin deydi. Ajr bo'ladi. O'zi odat edi. Bu bilan biz o'zimizni nafsimizni qondirayotgan edik. Inson o'zining nafsini qondirsa ham ajr bo'ladimi dedi sahobalar. Ha dedi Payg'ambar alayhissalom. Zinoga saqlaganingda gunoh bo'larmidi? Ha, savob bu, savob bo'ladi. Halol bu.